G'iybat nima uchun qilinadi? Mashoyixlarimiz, ruhiy tarbiya ustozlarimiz bu masalani o'rganib ko'rib aytiladilarki, aytadilar, kishilarni g'iybat qilishga olib boradigan sabablar bir nechta. Shulardan biri o'zini g'azabini to'kib solish. Ya'ni g'iybatchi bir odamni yomon ko'rib qoladi-da, shundan achchig'i chiqib yuradi. Shu achchig'ini to'kib solish uchun haligi yomon ko'rgan odamini g'iybat qiladi. Bekordan bekor, u bechoraning xabari ham yo'qdir. Bunga bir narsa qilmagandir ham. Lekin bu shu yomon ko'rishi orqasidan g'azabi chiqqan, shu g'azabini to'kib solish uchun haligi odamni g'iybatini qiladi, yomonlaydi, ayiblarini aytadi, odamlarning ichida u yoqqa boradi, gapiradi, bu yoqqa keladi, gapiradi, g'iybat bilan mashg'ul bo'ladi. Ana shundoq sabablardan yana biri hasad. Bir odam qandaydir bir martabaga erishgan. Ilmli bo'lgandir, davlatli bo'lgandir, ma'lum mulki bo'lib yoki qandaydir bir mansabga erishgandir u, ikkinchi odam o'shunga hasad qilyapti. Ko'ra olmayapti shuni, olim bo'lganini yoki martabaga erishganini. Ana shu hasadni uni haligi odamni g'iybat qilishga sabab bo'ladi. Palonchi ham odam bo'libdimi? Azgina mansabga chiqib olib o'qilyapti, o'zi asli bu, otasi bu, onasi bu, urug'i u deb ketadi g'iybat qilib. Haligi hasadi o'sha narsaga chorlaydi. Yana deydi ulamolarimiz, ashunaqa g'iybatga sabab bo'ladigan ishlardan biri o'zini maqtash. O'zini maqtash uchun ana u palonchi johilda, hech narsani bilmaydi, u bu deydi. Hozir dunyoda o'zi olim qolmadi, yoki bir rost gapiradigan odam qolmadi, ana u mana u deb g'iybat qiladi. Maqsadi rost gapiradigan bitta men demoqchi. Yoki mana shu shartlarga javob beradigan oliy maqom inson men demoqchi-yu, uni boshqalarni g'iybat qilish bilan ifoda qiladi. Boshqalarni g'iybat qilish bilan ifoda qiladi. Mana shunga o'xshagan turli sabablarga ko'ra inson demak g'iybatga o'tar ekan, bu nihoyatda oqibatlari og'irligini ko'rib o'tdik.